bemorning bo'y uzunligini o'lchash kerakli jihozlar rastamer vetish kerakli xomashyo suyuq sovun bir martalik qog'oz salfetka nol gipoxloritli natriy eritmasi bajarish algoritmi bir qo'llar yuviladi va rastamer maydonchasi nol besh foizli gipoxlrid natriy eritmasida namlangan vetishda artiladi ikki bemorga muolaja maqsadini tushuntirib bo'yini o'lchash uchun ustki kiyimlari va oyoq kiyimini yechish so'raladi uch rastamer planshetini taxminan bemor bo'yi ko'rsatkichidan yuqoriroqqa ko'tariladi to'rt bemordan rastametrning santimetrlarga bo'lingan vertikal ustuniga orqasi bilan ensasi kuraklari dumbasi tovonni tekkizib turishi so'raladi besh boshni tashqi eshituv yo'lini yuqori chekkasi va ko'z burchaklari bir tekis chiziqda turadigan holatda bo'lishi nazorat qilinadi 6. gorizontal planshetni bemor boshining tepa qismigacha tushiriladi bemor rastamer maydonchasidan tushishi so'raladi bemorning planshetning pastki chekkasidagi shkaladagi bo'linmalar bo'yicha aniqlanadi natija bilan bemorni tanishtirib so'ngra harorat varaqasiga qayd etiladi yeah <laughs>